Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda Gmap'ni ko'rib o'tamiz. Avvalambor Gmap nima? Gmap Google Earth Engine orqali geofazoviy ma'lumotlarni tahlil qilish, vizualizatsiya qilishga mo'ljallangan Python kutubxona hisoblanadi. Gmap turli kutubxona vositalaridan iborat Python ekotizimida Google Earth Engine'ni o'rganish uchun foydalanmoqchi bo'lgan talabalar, tadqiqotchilar uchun mo'ljallangan. Shuningdek, Google Earth Engine JavaScript API'dan Python API'ga o'tishni xohlaydiganlar mavjud bo'lsa, o'shalar uchun Google Earth Engine'ni juda qulay keladi. Ya'ni Python asosida Google Earth Engine'da ishlaysizlar. Google Earth Engine bo'yicha GeoInfo YouTube kanalimizda mana playlistlarning ichida ko'rishingiz mumkin. Google Earth Engine darslarimiz mavjud. Boshidan birinchi darsdan boshlangan Google Earth Engine nima? Bu yerda 7 ta video dars bor ekan. Agar kimdadir chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsa, Google Earth Engine video kursimiz bor. Ularda noldan chuqurlashtirib o'rgatilgan, ya'ni JavaScript asoslaridan boshlanadi. Va bizda basic ishlarni bajaramiz, intermediate ishlarni bajarib ko'ramiz va oxirida bizda web applar yaratib ko'ramiz. Web applarimiz mana bu ko'rinishda web application yaratishni ko'rib o'tamiz. Xohlovchilar uchun murojaat qilishinglar mumkin. Demak, Google Earth Engine bo'yicha ham tanishuv darsimiz bor, tanishib olasizlar. Google Earth Engine'ni mana guides qismiga o'tadigan bo'lsak, bizda Python va JavaScriptda ishlash ko'rsatilgan. Mana bu yerda to'liq ma'lumotlari bor. Endi bizga buning ichidan Pythonda qanaqa ishlaydi, JavaScriptda qanaqa ishlaydi ko'rishimiz mumkin. Masalan, image collection bilan ishlamoqchi bo'lsak, image collectionga o'taman. Mana kodlari JavaScriptda, kodlar Python uchun moslangani ham bor. Buni ham ko'rishinglar mumkin. Ya'ni Gmap'da ishlash uchun funksiyalar mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Xo'p, bundan tashqari mana bu yerda reference qismi bor. Reference qismida client libraries bor. Mana JavaScriptda ham, Pythonda ham qanaqa qilib ishlash mumkinligini ko'rsatib o'tgan funksiyalarning har birining ma'lumoti bor. Demak, gmap.org saytiga kiramiz. Gmap.org saytida aynan Gmap bo'yicha ma'lumotlar bor. Mana bu yerda yana eslatib o'tibdi. Bu deyapti, geofazoviy ma'lumotlarni analiz qilish va vizualizatsiya qilish uchun, ya'ni Google Earth Engine yordamida geoma'lumotlarni analiz qilish va vizualizatsiya qilish uchun Python package deyapti. GitHub repozitoriysi, dokumentatsiyasi, PyP'da manzili turibdi. 360 dan ortiq notebook example ham bor ekan. Demak, YouTube'da ham mana bu sahifada bor. Bu aytyapti, bepul deyapti, ya'ni ayrim bizda dasturiy ta'minotlar yoki kutubxona pulli bo'lishi mumkin. Bu hamma uchun bepul hisoblanadi. Xo'p, endi undan tashqari mana bu yerda avtor haqida ma'lumot olsak bo'ladi. Avtor Wu ismli professor, IT olamida juda IT va GIS masofadan nizomlash olamida juda o'rniga ega, turli xil open source kutubxonalar, toollar ishlab chiqqan. Demak, shu yerdan ham tanishsak bo'ladi. Demak, install qiladigan joyda mana bu yerda qanaqa qilib install qilish, UV orqali, PyP orqali, Conda orqali hammasi ko'rsatilgan ekan. Xo'p, biz boshlaymiz unda. Demak, o'rnatish. Men hozirda Google Colab'dan foydalanyapman. Google Colab'da Python kodlarini interaktiv, ya'ni Jupyter notebookda foydalanib vizualizatsiya qilsak bo'ladi. Bir vaqt o'zida rezultatlarni ham chiqarib beradi. Demak, o'rnatish uchun pip install gmap deb yozish kerak. Mana o'rnatamiz. O'rnatdik, menda oldin o'rnatilgan edi. Demak, endi import qilib olishimiz kerak Earth Engine va Gmap'ni. Demak, run knopkasini bosamiz. Mana ishga tushdi. Endi autentikatsiya qilish kerak. Autentikatsiya qilish uchun mana bu qatorda yozishimiz kerak. Ya'ni ee.authenticate va initialization qilib proyektni ko'rsatish kerak. Men hozir Google akkauntdan mana kirganman. Kod editorga kirib olaman. Demak, code.earthengine.com ga kiraman. Bu yerda mana proyektimni nomi ee.geoinfo yoki username desak ham bo'ladi. Mana shuni men project infodan ostam bo'ladi. Mana bu yerda yozib qo'yilgan, shuni kopirovat qilib olaman. Sizlarga ham, ya'ni Google Earth Engine akkauntingizda bo'lishi kerak. Demak, mana bu yerda biz buni ishga tushirishimiz kerak bo'ladi.
Xo'p. Tepadan autentikatsiyani qilib ekanmiz yoki autentifikatsiya qilmasak ham allow this notebook to access your Google credentials degan, ya'ni Google akkauntingizga bog'lanishga ruxsat berasizmi degan. Mana allow deb bosaman men. Allow deb bossam, mana given for adminga o'tdi. Continue ni bosaman. Xo'p, select all deyman va continue ni bosaman yana. Demakki, mana bu yerda map yaratilishi kerak. Sizlarda autentifikatsiya qilishda muammo bo'ladi. Mana menda ham ko'rsatildi. Demak, autentifikatsiya qilish uchun mana bu kodni ko'chirib olaman. Keyingi qatordan kod yozaman. Bu yerda faqat mana buni o'rniga men o'zimning proyektimning nomini ko'rsatishim kerak bo'ladi. Mana bu ko'rinishda. Boshqatdan ishga tushiramiz. Ishga tushirdik. Mana hammasi to'g'ri bo'lsa galdochka belgisi chiqadi. Yaqinlashtirib olaman. Endi xarita yaratish uchun gmap.mapdan foydalanamiz. Men map degan o'zgaruvchiga oldim buni. Tekshirib ko'ramiz. Mana bizda map yaratildi. Endi gmapda map funksiyasi orqali map yaratamiz dedik. Buni qo'shimcha parametrlari bor. Mana bu yerda xo'p, ko'rsak bo'ladi. Biz uning uchun xo'p, mana bu sayt orqali cheat yoki cheatdan topsak bo'lar ekan. Qani ko'ramiz. Cheatda yo'q. API reference degan joyi bor. Mana API reference ichida biz map modulini topib olishimiz kerak. Buning ichida bormi ekan? AI modul mana bu yerda to'liq modullar bo'lishi kerak. Map widget. Xo'p. Buning ichida ham chiqmadi. Demak, get startedga o'tamiz. Xo'p, map mana bu yerda map bo'ladigan bo'lsa, uning ichida parametrlari bor ekan. Centerni, ya'ni markazni ko'rsatishimiz mumkin va zoomni. Demak, buni o'zi ustiga bosganda ham ko'rsatadi. Mana bu yerda nima ishlatish kerakligini ko'rsatgan. Demak, run qildik. Keyingi qatorda biza SRTM ma'lumotlarini olishimiz kerak. Uning uchun mana bu yerda qaranglar, men SRTM deb yozaman. SRTM mana version 4 tanlayman. Buni alohida oynadan ochib olaman. Buni alohida oynadan ochdim. Bizda mana bunisi kerak bo'ladi. Demak, bizda shu bo'lsa kerak. Yo'q, bizda boshqasi ekan. Demak, SRTM deb yozaman. Menimcha mana shu ham bo'ladi bizga. Mana shu kerak. Mana o'chirib oldik. Yana buni har ehtimolga qarshi alohida oynadan ochaman. JavaScript mana kodlari turibdi. Buni qanaqa bandi borligi, elevation va term of use boshqa ma'lumotlari bor. Bu bo'yicha YouTube'da SRTM bilan ishlash mavzusi bor. O'shani ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa bu yerda ham SRTM ni yuklab oldim. Xuddi shunaqa minimal, maksimal qiymatlari va ranglash shkalasini qo'yib chiqdim. Rang knopkasini bosamiz bunda. Xo'p, rang knopkasini bosdik. Bu hozircha aniqlab oldi. Endi xaritaga qo'yish kerak. Add layer deymiz, xuddi JavaScriptdek. Ko'ramiz, mana butun dunyo bo'yicha SRTM ma'lumotlarini bizga chiqarib berdi. Xo'p, endi masalan deylik, biz O'zbekistonni markazdan olib kelib ko'rsatdimiz. Bizga mana O'zbekistonni demo bilan markazga olib kelib ko'rsatdi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda o'chirib ko'rsak bo'ladi. Va buni yaqinlashtirib, uzoqlashtirib ko'rsak bo'ladi. Masalan, mana bu hududga. Xo'p, bu yerda chizish, yaqinlashtirish, full ekran qilish, shunga o'xshagan ma'lumotlar bor. Endi country'slarni qo'shamiz. Mana country'slarni qo'shganimizda bu ko'rinishda bo'ldi. Men kodlarni oldindan yozib qo'yganman. Qisqaroq obzor qilishim kerak edi, ya'ni tushuntirishim kerak. O'zimga shu maqsad qilganim va kodlarni alohida yozib olganman. Demak, mana bu yerda butun dunyo chegaralari bo'yicha ma'lumot saqlanadi. Masalan, buni mana bu yerga Google Earth Engine'dan ko'rsak bo'ladi. Qidiradigan bo'lsam, mana tables degan, ya'ni fishery class. Xo'p, this the global administrative unit layers degan table sxemasi bor, ADM1, mana bir qancha ma'lumotlar bor. Xuddi shunaqa buni qo'shib oldik. Endi O'zbekistonning o'zining chegarasini qo'shamiz. Mana O'zbekistonning o'zining chegarasini qo'shadigan bo'lsak, mana bu ko'rinishda bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Demak, SRTM ni o'chirib tursam bo'ladi. Mana O'zbekistonni ham o'chirib tursam bo'ladi.
Demak, dem ma'lumotlarni chiqardik. Endi O'zbekiston bo'yicha faqat kesib ko'rsat deyilsa-chi, mana O'zbekiston SRTM qoldi. SRTMni o'chiramiz. Faqat O'zbekiston bo'yicha biza buni kesib chiqarib oldik. Xuddi shunaqa boshqa yana boshqa ma'lumotni qo'yamiz. Ya'ni bu yerda ob-havo bo'yicha ma'lumotlar bor edi. O'sha ob-havo bo'yicha ma'lumotlarni mana bu yerda buni chiqarib ko'rdik. Umuman olganda bu juda oson. Biza bemalol bunda ishlasak bo'ladi. Demak, qanaqa qilib biza mana bu yerdagi kodni ko'chiramiz bu yerga. Demak, shuni ko'rib chiqamiz. Menda masalan deylik, tayyor kodlarim bor. Tayyor kodlarimni birortasidan foydalanaman. Demak, mana Ecovilla degan joy bor ekan. Yo'q, Ecovilla hozir bizada ko'rinmaydi. Birorta hudud bo'yicha men qilgan ishlarimni bu yerga o'tkazishga harakat qilaman. Demak, introda 10-darsni ochib ko'ramiz. Xo'p, bizda O'zbekiston bo'yicha qayerdadir ishlagan ekanman. Ko'ramiz. Mana bu yerda hamma ma'lumotlar bor ekan. Demak, shu kodni men o'zimga ko'chirishim kerak. Birinchisi, bizda mana bu yerda geometri turibdi. Geometriyni men ko'chirib olishim kerak bo'ladi. Yoki geometriya bo'lmagan taqdirda ham biz boshqa darslar orqali chegarasi borlarini ko'ramiz. Demak, mana bu yerda bor ekan. Run knopkasini bosaman. Mana Guliston bo'yicha NDV'ni hisoblagan ekanmiz. Men shuni bir boshdan ko'chirishni boshlayman. Demak, bizda yangi map yaratib olamiz. Demak, map 2 g.map deyman. gmap.mapida mana bu ko'rinishda map 2 ni chaqirib olishim kerak. Tekshirib ko'ramiz. Mana map 2 ni bu yerda chaqirib oldik. Endi esingizda bo'lsa, biz center object degan narsa bor edi. Buni ham birdan ishlatamiz. Demak, center object mana. Center objectda men bu yerdan nima qilaman? Mana shu yerning o'zidan. Xo'p, map 2 deyman. Mana buni Pythonga o'tkazamiz. Map 2. Xo'p, map 2 dan oldin biz bu yoqda turar ekan, biz chegarani chaqirib olishimiz kerak. Demak, region. Regionni pastdan chaqirib olamiz. Mana bu yerda faqat var degan kal so'zini olib tashlaymiz. Mana bu. Buni ham to'g'rilab qo'yamiz. Demak, map 2.add layer dedim. Va center object ham dedim. Tekshirib ko'ramiz. Agar xato qilmagan bo'lsam, ishlashi kerak. Xo'p, bu yerda map 2 ni ham chaqirib qo'yamiz. Map 2 deyman. Xo'p, hozircha center object bo'lmadi. Buni hozir ko'rib chiqamiz. Nimaga center object bo'lmaganini. Xo'p. Demak, bo'lmasa buni pastdan yozamiz. Mana regionni oldik. Tagidan kod yozamiz. Mana center object bo'ldi. Bu yerda mana Sirdaryo deb chegarasi ham joylashdi. Biz bu yerga agar false deydigan bo'lsak, chegara hozircha o'chib turadi. False deyman. Xo'p, false katta harf bilan bo'lardi. Mana Sirdaryo ochiq, yoqsiz bo'ladi. Endi style'lari bor edi. Style'larni ham chiqaramiz. Demak, bu yerda endi fill color bo'ladi. Fill color'imizga 8 ta 0 edi. Va buni esingizda bo'lsa region.style derdik. Ya'ni birdan style qo'shib ketamiz va mana bu yerda pustoy qoldirib ketamiz. Xo'p, bu yerda nima xatolik bo'lganini tekshirib olamiz. Demak, region.style bo'lishi kerak. Xo'p, endi xatolikni ko'ramiz. Xo'p, fill color. Xo'p, mana shu joyda bizda xatolik bo'lib qolibdi. Biz endi bu ko'rinishda yozamiz buni.
Xo'p, mana bu ko'rinishda jingalak qavusni olib tashlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Xo'p, fill color degan key yo'q deyapti. Shuni xato yozib qo'yganim uchun aytdi shekilli. Demak, fill colorni tekshiramiz. Mana fill colorni 8 ta nol qilish kerak edi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Demak, 8 ta nol dedik. Tekshirib ko'ramiz. Bo'ladi. Endi biz bu yerdan Sentinel 2 ni ham olamiz. Demak, Sentinel 2 ning kodlarini oldik, pastdan tashlaymiz. Pastdan kodlarni start qildim. Varcal so'zini olib tashlayman. Endi bizda mana bu yerda filtr pastga tushirganda muammo bo'ladi. Buni to'g'rilash uchun mana teskari slashni qo'yib chiqishimiz kerak har bir joyiga. Shunda hammasi joyida bo'ladi. Xo'p, oxirgisida shart emas. Ishga tushiramiz. Agar xatolik bo'lmasa, demak galочка chiqadi. Endi biz NDMI va NDWI larni chiqaramiz. 4 ta indeksimiz bor ekan. Xo'p, 4 ta indeksni bu yerda varcal so'zisiz chiqaraman. Xo'p. Va map add layer degan joy bor edi. O'shani ham chiqaramiz. Buni ishga tushirdik. Pastdan kod yozaman. Map node'iga hammasini tanlab turib map 2 bo'ladi. Xo'p, map 2 bo'ladida faqat NDWI with params degani bor edi. Men shularni mana bu yerdan olib olishim kerak. Demak, mana bu ko'rinishda bo'ladi. Bu yerdan kod yozaman. Demak, NDWI params bo'ladi. Bu ko'rinishda bo'lishi kerak. Endi bularni jingalak qavusga olamiz va virgullarimiz bo'ladi. Mana bu ko'rinishda. Xo'p, kelingda faqat NDWI ni chiqarib turamiz. Qolgani hozircha kerak emas. Endi buni o'chiramiz. Buni ishga tushirdik. Qaytadan ishga tushiramiz. Agar xatolik bo'lmasa chiqadi. Endi map 2 ni bu yerdan chiqaramiz. Map 2 deb qo'ysak, to'g'riroq map 2 bo'ladi. Map 2 desak, mana bizga o'sha hududni NDWI chiqdi. Ko'rishingiz mumkin. Yaqinlashtirib ko'ra olamiz bemalol. Endi bu juda oddiyroq namuna sifatida ko'rsatdim. Gmap ni o'zining saytiga kiramiz. Gmap ni o'zining saytida tutoriallari bor, ya'ni darslari. Masalan, Introduction Gmap, avtomatik konvertatsiya qilish, Python kodlarini zonal statistikani hisoblash. Masalan, mana bu yerda notebookni ochib ko'ramiz. Ya'ni notebook kodlar yozilgan joy. Boshlagan qanaqa qilib import qilish, ana qaysi package kerak. Xo'p, yana kodlari, hammasi ma'lumotlari bor. Xo'p, download qilishni ham ko'rsatgan ekan. Legendalar. Bu kodlar namunalari rezultatini o'zingizlarda chiqarib ko'rasizlar. Rezultat odatda ko'rsatmaydi. Xo'p, Gmap saytiga o'tamiz yana. Kurslari bor. Kurslarini ichiga kiramiz. Mana kursida image bilan ishlash, image collection hammasi ko'rsatib qo'yilgan ekan. Masalan, split panel mapni ko'ramiz. Agar mana split panel mana qilib ko'rsatgan ekan. Xo'p, legend va color barni qo'shgan ekan. Uni ham ko'rib chiqamiz mana. Ko'radigan bo'lsak, legendasi bor. Mana legendasini joylashtiribdi. Color barlarni ham ko'rsatgan. Xo'p, analiz qiladigan joyi ham bor ekan darslarda. Demak, oxirrog'ini ko'ramiz. Xo'p, bu yerda namunada bilmadim qaysi hudud qilgan, sal xatoroqda aytilyapti. Lekin umuman boshqa darslari bor. Masalan, Gmap complete degan joyda analiz qismida template'lar bor ekan. Qanaqa qilib hali qo'shmabdi. Bu yerda ham ko'proq ma'lumot olsa bo'ladi. Mana YouTube kanali bor. O'sha bu professor buni darslari.
OpenGeoSpatial Solution nomida. Bundan ham ma'lumot topsanglar bo'ladi. Demak, Gmap bo'yicha qisqacha ko'rdik. Endi savol tug'iladi, nimaga Gmapdan foydalanishimiz kerak? Bizda boya aytganimdek JavaScript bor, Python bor. JavaScript brauzerning o'zida kod yozish uchun ishlatilsa, ya'ni rezultatini birdan chiqara olamiz va tasklarga yuklash uchun biz task qo'sha olamiz, bossak Google Drive ga yuklaydi, konsolda ma'lumotlarni ko'rsata olamiz, interaktiv veb xarita qila olamiz. Bu tushunarli. Python nima uchun kerak deyiladigan savol bo'lsa, masalan, siz qanaqadir dasturiy ta'minot qilmoqchi edingiz, mobilniy ilova yoki web dasturi yoki Telegram bot yoki umuman kompyuter dasturi. Sizda o'sha narsani boshqa Pythonni boshqa kutubxonalar bilan yoki boshqa tizimlar bilan integratsiya qilish uchun bir vaqt o'zida ishlatish uchun kerak bo'ladi. Men o'zimda ham xuddi shunaqa 21-yil biz proyekt qilganimizda Google Earth Engine'dagi ma'lumotlarni qanaqa qilib web dasturida ko'rsatish masalasi tug'ilganda xuddi shunaqa Pythondan foydalanib qilgandik. Hop, asosiy narsalarni tushuntirib o'tdim. Agar kimdadir savollar bo'lsa, videoni YouTube'ga joylayman. O'sha izohda yozib qoldiringlar. Yana bir bor eslataman, agar kurslar, professional kurslar kerak bo'lsa, demak, Google Earth Engine bo'yicha kursimiz bor. ArcGIS Pro bo'yicha kursimiz bor. Endi bu yerda GeoInfo kurslarga kiradigan bo'lsanglar, bizda GeoInfo kurslar bor edi. Bu kursda demak, qanaqa kurslar bor? Google Earth Engine kursi haqida to'liq ma'lumot turibdi. ArcGIS Pro kursi haqida to'liq ma'lumot turibdi. Bu men o'zim taqdim qilgan kurslar, ya'ni oson va tez o'rganish uchun pulli kurslar hisoblanadi. Bepul darslarim YouTube'da, demak YouTube'da GeoInfo kanalida bor. 53 ta video, undan tashqari foydali ma'lumotlar GeoInfo Telegram kanalimizda bor. Demak, GeoInfo'ga kiradigan bo'lsanglar, mana bu yerda shu paytgacha 580 ta mana rasmlar, ya'ni ma'lumotlar bor ekan, juda ko'p postlar bor. Bepul darslar, qo'shimcha ma'lumotlar hammasi shu yerda bor. Demak, savollar bo'lsa, komment yozib qoldirasizlar. Qiziq bo'lsa, darslarni balki davom ettirarman. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.